Yo, hammaga salomlar. Bugun sizlar bilan yozdim. Yana qo'yim keldilar aksi. Granny uyida mehmondamiz. Siz like bosing, obuna bo'ling. Biz esa videoni boshlaymiz. Voy, biramallab o'yinni ham boshlab oldik. Xo'sh, o'rningdan to'rtbiratishga. Qani, ketdik. Birdaniga tashqariga chiqsam ekan. O'sha, uy. Grannydan umuman zerikmaydi. Bu yerda nima bo'lyapti? Yo, Granny, bobo, nima qilyapsizlar? Grannyni. Yo'q, Granny, operatsiya qilyapsizlarmi? Voy, sizga nima bo'ldi axir? Yo, oshxonadagi asbobimni olib kel. Asbob, mayli, ish qilib bu o'yinni saqlab qolingizlar. Busiz umuman zerikib qolaman men axir. Qani asbob? Mana u asbobi. Gap eshitmasam bo'ldi. Mayli, olib boraychi. Xo'sh. Bobo, mana shumidi asbobingiz? Ha, o'sha. Rahmat. Bobo, nima qilyapsiz axir? Oshxonaga yurak olib ket. Yurak. Grannyning yuragi nima deydi? Yuragi mazasi qochganmi? Qani, shu yerdan boshqa joyda turmasa kerak. Menimcha shu yurak bo'lishi kerak. Tezlash, jo'ra tezlash. Qara, mana shumidi? Ana shu. Joylashtiramiz buni. Menimcha bo'ldi. Aniq bo'ldi. Nihoyat. Iltimos menga suv olib kel. Suv. Bor, suv olib kel. Suv quduqda bo'lishi kerak, quduqda. Tezlash. Suv quduqda bo'lishi kerak, quduqqa. Quduqda quduq ham yo'q-ku. Ikkinchi dubl. Bu Grannyni qo'yayotganimdek zerikishni iloji yo'q. Bu bobo shuncha ovqatni nega olib kelyapti? Qani, oldiga borib ko'raychi. Xo'sh. Bobo, sizda nima gap? Menimcha shu tarafga olib o'tib ketdi. Grannymi bu? Yo, bunchasini olib ketdi. Bobo, bunchalik ko'p ovqat berasiz bunga. Bular eshitmaydi-ya. Granny eshitish kerak edi. Tushirib qo'ydi. Yo, bu boboni bosib ketdingiz axir. Menga tegman shuncha qonim bilan. Yo. Iltimos tegmang. Bu yerga kirib oling. Bu yerga sig'masligi aniq. Yo, mana shunaqa Grannyni ko'rganmi deylar. Nima qilganingiz? Boboni nima qildingiz bu? Menimcha tashqarida hech nima yo'q. Tarvuz bor ekan. Tarvuz. Qani, bo'lib tashlaymiz. Kalit. Qanaqa kalit bo'ldi bu? Menimcha mana shu eshikni kalit avval bunaqa kalit ko'rmagan. Xo'sh, ochildi. Va xo'sh. Bu ham yo'q. Bobo ham yo'q. Bu yoqda avval eshik bormidi? Xo'sh, qani ko'rganlikchi. Qani. Yo, tank. Bu yerda tank yo'qolashmasam. Yo. Rostdan ham minsa bo'larmikin yoki shunchaki haykalchamikan bu? Avval ko'rmaganim eshikni har ehtimolga qarshi yopib turaylik. Qayerdan chiqsa bo'lar ekan bunga? Vashshi realistik. Qoyil grafikaga gap yo'q. Qayerdan minamiz bunga? Mana bu yerdan ekan. Xo'sh, qani go. Granny, mana ol. Yo'q. Uyni ham vayron qilib tashar ekan. Qani asta qadam bosib yurishchi. Bobo, oling siz ham. Qochishning yo'li. Mana devor senga ham. Qani, ketdik.
Bos. Ha, yaxshi. Tankdan tushib olamiz. Xo'p. Yordam deb yozilgan ekan. Bu yerda ham bor ekan. Yo'maya devorlar yotishiga qarang. Uyni vashshi varion qilib tashladik. Ay. Qachon meni qamab qo'yishdi? Yo'q. Hamma joyim og'riyapti. Bu eshik. Eshik qulflangan-ku. Kalit qayerda ekan, ha? Bu qaydan paydo bo'ldi? Kichkina Granny bu. Qo'lida kalit bor ekan. Qizlar, bu yoqqa kel. Senga men kalitni bersang, men senga mana bu ayiqchani beraman. Kela qol. Mana ayiqcha. Menga kalitni ber. Молодцы. Barakalla. Yasha. Voh, sekin. Yo'q, faqat yig'lama. Ana u yig'lama. Qayerdan qochaman hozir? Ana u ikkalasi chopib keladi. Bu yoqqa yashirinib turaylikcha. Mana endi men sekingina qochib qolishim kerak, chunki ular bolasini yig'latganni yomon ko'radi. Uninglar ikkalang ham mehribon ota-ona bo'lmay. Tak. Men tezroq qochish yo'lini izlashim kerak. Bular qizcha bilan ovungunicha. Bu yerda ayiqcha. Sen yana keldingmi? Men seni. Yig'lama nima bo'lsa ham yig'lama. Chittagina. Mana qo'lingga ol. Xo'sh, men esa bu yerga tushib turaman. Yurishlarga qaraydi. Conor Jon Makgregor. Bu yerda darvoza hali ochilarmidi? Nimaga men haligacha bilmadim buni? Chiqib ketish kerak. Goodbye. Shu yerdan chiqsa bo'larmikin o'zi? Voy. O'sha Granny uyi, o'sha joy bu yerda yo'q. O'g'irlatadigan dori. Yaxshi, bu yerda lekin nima qilyapti tushunmadim. Granny ham paydo bo'ldi. Qanaqadir katta qadam bilan yuradigan bo'lib qolgan. Juda tez kelib qo'ydi-yu bu axir. Ketdimi? Menimcha ketdi. Qaytib ketyapti. Men esa bu tarafga o'tishim kerak. Ana tez bo. Arbalet. Va o'q. Ana Granny kelsa, peshonasidan darcha ochib qo'yaman bu o'q bilan. Qanaqa ketdi ekan endi bu? Qayoqqa ketdi? Hech qayerda ko'rinmaydi bu qayoqqa ketdi. Bitta joyda jimgina poylab o'tirgan bo'lsa, pachag'imiz chiqishi aniq. Mana chopib kelyaptilar. Mana sizga. Yo'q. Yiqilishga gap yo'q-ku. Молодцы. Endi nima qilishimiz mumkin bu yoqda? Mana bu o'qni ishlatib ko'rishimiz kerak. Chunki ko'rinishi boshqacha ekan. Qana endi Granny qachon tiriladi? Qo'ynida sinab urish kerak. Mana bu yoqroqqa iloji bo'lsa bu vashshi ko'proq minutga o'ldirsa kerak buni. Qana nimaga o'lmaydi bu? Granny, nima bo'ldi? Yo'q, teginma. Yo'q. Do'stlar, Like, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. To'g'ri aytyapti.